Ustoz sexdan ana yangicha borki mana. To'xtab tur. Ustoz sexdan mana. Ajoyib bu g'aroyib. Ustoz, buni nima deb aytaymiz buni nomini? Buni shifobaxsh dori deb aytaymiz, Nodirjon. O'lay, o'lay. Qarang, Buni bir asal. qoshiq yeysiz, keyin otni minasiz. Kechqurun dangara dungur. Shunda shunday. Buni tarkibida nimalar bor endi bu yerda? Fistashki, Yong'oq, fistashka, Arex, asal, yana qorani, kunjut. Kunjut. Buni hammasini qo'shib kechqurun taxlab qo'ysangiz, ertalabda bir qo'shiq urasiz, bir kuni uyga yurgandan keyin kechqurun qaytib uyga bo'lgan paytingizga bu otni minasiz.